assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar va qadrdonlarim agar kanalimga obuna bo'lmay meni videolarimni ko'rayotgan bo'lsangiz albatta tezroq mana shu yerdagi подписаться qizil yonib turgan tugmachani bosib qo'ying kutib turaman bosdingizmi azizlar bosgan bo'lsangiz unda boshlaymiz ail bugun juda ham qiziqarli mavzu ya'ni hamma albatta saytdan foydalanadi любой bir saytga kirsangiz saytning chap tarafida yoki o'ng tarafida reklamalar chiqadi sovda yordamida jinsiy aloqani o'n besh yigirma santimetrga ikki kunda ikki haftada o'n kunda o'stirib beramiz bir narsa bir narsa deb qo'yadi bular haqida gaplashib o'tamiz qanunda bo'lmasa boshladik azizlar <laughs> boshlamasdan oldin sizlardan kichkinagina iltimosim bor mening ikkinchi kanalimga obuna bo'lib meni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddaman albatta u yerga obuna bo'lsangiz u yerda juda ham qisqa ya'ni bir daqiqagacha bo'lgan video roliklar joylab boramiz har kuni tibbiyot tomonlama u yerda juda ham qiziqarli ma'lumotlarimiz bor sizlarga foydali bo'ladi degan umiddamiz qani tezroq mana shu bizni ikkinchi kanalimizga obuna bo'lib qo'yish chiqmasin buni ssilkasini opisaniyada va kommentariyada qoldiramiz azizlar azizlar endi mavzuga keladigan bo'lsak savdo yordamida jinsiy aloqani katta qilish bu nima degani bu haqiqatdan ham rostmi bo'ladigan gapmi yoki safsatami vaqtni cho'zmasdan aytaman azizlar bu safsata sizni pulingizni shiladigan narsa yoki shu soda bilan kattaytiramiz deydi ustiga bossangiz boshqa nimalar chiqib keladi sizni vaqtingizni va sizni qu'lingizna oladigan narsa shuning uchun bunaqa narsa chiqadigan bo'lsa bunga ishonib o'tirmang azizlar esingizda tuting ikki qulog'ingiz bilan ham eshitib oling buni kataytirib bo'lmaydi sovdo bilan endi qanday qilib kataytirish mumkin deyishingiz mumkin albatta bu haqida biz youtube kanalimizda mana shu youtube kanalimizda video rolik chiqarganmiz jinsiy olatni katta qilish bu yerda jins holatni katta qilish bo'yicha batafsil ham ma'lumot berib o'tganman operatsiya qilib vakum pompa hammasini aytib o'tganman shuning uchun albatta sizlarga jins holatni kattaytirish kerak bo'ladigan bo'lsa mana shu videoga o'tib ko'rsangiz bo'ladi sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi qisqa va qiziqarli foydali ma'lumotlarimiz sizlarga yordam berayotgan bo'lsa albatta biz xursandmiz xayr <laughs> salomat <laughs> bo'ling <laughs> kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin